Assalomu alaykum, qo'y ishqibozlari, qo'chqor, qo'zi, sovliq ishqibozlari. Hurmatli obunachilar, Xudo xohlasa katta yangi partiyada sovliqlarimiz yetib keldi. Shularni bir qator syomka qilib beramiz, bir tomosha qilinglar. Xudo xohlasa o'ta katta partiyada 250 bosh sovliq kelgan qo'ylardim, de tomosha qilinglar. Maza qilib sotib oladigan joyi. Narxlari o'ta arzon, qulay. Kelib ko'rib ustida tanlab-tanlab olsalaring ham bo'laveradi. Xo'p, bu yerda soni 250 bosh sovliq qo'y bor. Bo'g'oz qisirligi 50 ga 50. Xo'p, narxlariga kelsak, narxlari bir joyga olganga 5 milliondan kami bor. Kamini ham aytib o'tib ketamiz. 4 million 900, 4 million 800 qilib beraveramiz. Tanlab oladiganlarga ustida kelishamiz. 6 million bo'lib ketmaydi, 5 million 800, 5,5 bo'lmaydi, o'tib ham beramiz. 5,5 dan kami bor, tanlab olaverasizlar, faqat 30 ta 40 ta olganlarga. Telefon nomerimni yozdirib qo'yamiz.